Qo'yliq dehqon bozor tomondan kelganda ko'prikdan, mostdan shunday o'tgan joyda Oskar magazin, 7 magazin, Oskar magazin. Rohatdan kelganingizda Qo'yliq mostdan qayrilasiz, mana shu Oskar magazinga kelasiz. Qurilishni endi boshlayotgan kim bo'lsa ham qiynalib qayerdan narsa olsam deb yurmaysizda. Mana краска lar, emal, nitro, грунтовочный, nima so'rasangiz bemalol topa olasiz. Qiynalib bozorni u uchidan bu uchiga kirib yurmaysiz. Мелочёвка, mayda chuyda ustaga kerakli narsalar nima bo'lsa bemalol topsangiz bo'ladi. Eng qizig'i, siz bular o'zida yo'q narsani sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, misol uchun santexnika, обой, kafel, laminatlarni bozor narxidan arzon narxlarda tanishlardan olib bera olishadi. Bemalol xizmat bo'lsa, endi qurilishni boshlab qayerdan narsa olsam ekan deb qiynalib o'ylanib yurganlar uchun maslahat: bemalol aloqaga chiqib yoki kelib ko'rib, narx navoni bemalol solishtirib ko'rishingiz mumkin. Ana OLXdanmi, qayerdan bo'lsa ham solishtirib ko'rishingiz mumkin. Hozirgi momentda eng arzon do'kon bo'lyapti. Bemalol kelib uyingizni bitirib olishingiz mumkin. Noldan boshlasangiz, sement, шпаклёвка, gips kartonlargacha bor bemalol. Atacento qumsizi.